Bolalar bilan dam olishga chiqqan paytingda bitta jasorat ko'rsatadigan odam bo'lishi kerak. Ha, to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak, qullikni bo'yniga oladigan odam. Ha, o'sha manman. Kuşlar içimden düşün. Necha bolalar sasab maza qilib uxlash kerak. Ey, mana bu ishda hammasinichi bitta o'zim kir qilmaganman. Yaşam Mana bu tuxumlarnicha bolalar tovuq kelib qo'rib bermaydi zallaga. Mana bu sosiska kolbasalarni adam kelib qo'rib bermanglar bolalar. Lekin shu ishni man qilaman. Man qahramon bo'laman. Ha, man hammasini man qilaman. Manga kerak faqat. Hop, mana mana mana. Ha, o'rtoq, menga отдельно qizartirib pishirib ber. Ya bo'ldi. Hop, qip-qizil qilib kelaman hozir. Vatan uchun ko'ksim tog', qalqondir sha'nim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdiri azal. Ulug', kiyimlarimni sochilarni olib kel shunda. Ya bo'ldi. Men cho'milmayman. Sanlar xizmatlaring qilgani kelganman o'zi. Ulug', saunani yoqib yubor. Ulug', mashinamni olib kirib qo'y. Ulug'! Ey ulug'! Ulug'! Ey ulug'! Ulug'! Men Shodibek Ulug'bek og'aylarim safiga qo'shilar ekanman. Ularga itdek xizmat qilishga va'da beraman. Agar bu va'damni buzsam, kurugimning nafratiga mubtalo bo'lay. Ulug', bor ovqatligiga qara. Nega man, nega? Bo'l, chunki yurtamasan. Hop, hop.